Endi qishga ustachilikdan pul topolmaydi, Jo'rajon. To sezongacha taksi urib turaman. Qanday shu gap? Iye, siz taksichilik qilishni bilmaysiz, usta bobo, bekor qilyapsiz. Usta bobojon, o'g'ilchani bog'chaga olib borib qo'yasiz-da. Xo'p bo'ladi-da. Nananaynay, nananaynay, nananaynay. Qani jiyanjon? Ye? O'ldimi? A jiyanjon? Shashonchangni sarishta qilolmay ekansan, moshinga nima qilasan minib? A dadangni o'zi olib kelsa bo'lmaydimi sani, ya? Oyruqsar sevgilim. Jo'rajon, mabodo otingiz Alisher emasmi sizda? Yo'q, nima ma'no deyapsiz? Man dadamning otlari Alisherda. Xuddi o'g'lingizni mashinaga o'tdiganda yalpay o'ttirib olgansiz. Ko'tar mana bu oyog'ingni. Bir tushib qolgani tur yo'qol. Oyoq kiyimingni. Dadasi, sevgilingizdan xat kelibdi. Og'zingga qarab gapir, qanaqa sevgilim, e? Ha, radarchilar taksichilarni sevgilisi-ku, har kuni yo'qlab xat yozadi. 3 million so'mlik radarga tushibdi shu oyda o'zida, dadasi. E qo'ying e. Odamlar qanday pul topyapti bu taksidan? A mani ko'sam o'qarmayapti bu taksichilikdan. Azamat, taksilikdan bir oyga 5 millionni qayronman. A 5 million qayirgan bo'lsangiz, yo'qni almashtirgansiz. 600 ming so'm ketdi. 4 ta ballonni almashtirgansiz. 2,5 million sog'ana. Ha, undan boshqa xarajatlar yo'qmi? Xarajatlar ko'p ketyapti, lekin benzin, penzin bu hali senga radarda aytganim yo'q. Yaxshi. To'xta, toza minusga ketyapman-ku. Nima qilaysan? A Yandex taksiga yuring, usta bu. Zo'rmi shunchalik? E, vaqti zo'r, boshingizda ortib yurmaysiz. Klientlarni qidirib ham yurmaysiz. Klientlarni o'zi sizni topadi, usta bu. Programmada shunday joyini belgilaydi, klientni bor olasiz, manziliga shunday yetkazib qo'yasiz. Ye, qayerga u? A mana bari yonginasiga to'yxonani oldiga joylashgan ofis, usta bu. Men hozir bo'lmasa bitta klientcha bor, tashlab kelaman, ro'yxatda o'taman. Samonbozor 2 kishi, Samonbozor. Amaki bitta qo'yim bor edi, yuring shuni moshinangizga olib kelaylik. Qo'yingni otang yelkasiga olib kelasan. Tur yiqil ko'zimga ko'rinmay. E. Odamlarga hayron qolasan. O'zi bitta mashina olsa, oyog'i kirib bo'lsa mindirmaydi. Taksi bo'lsa, musurlarni o'tkazib keladimi? E, ko'tar taksi paksingni.